بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizler, bugünkü sohbetimiz mezhep başımız İmam-ı Azam Abu Hanife rahmetullahi aleyhinin sıfatları ve ahlakları hususunda bo'ladi. Güzel hulq imanın semeresi hisoblanadi. İman sahibini daim güzel hulqqa undaydi. Güzel hulq mu'minning hayot tarziga aylanmoqligi lozim. Zero payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam barcha go'zal xulqining sohibi edilar. Butun hayotlarida ummatni go'zal xulqga targ'ib qildilar. Go'zal xulq bardavom bo'ladi. Umri uzoq bo'ladi. Bad xulqlik umri qisqacha narsadir. Go'zal xulq o'zi oliy nasab hisoblanadi. Abu Lahab Hoshimiy edi. Nasabi foyda bermadi. Abu Jahl Qurayshning sayyidlaridan edi. Uning bu oliy darajasi ham foyda bergani yo'q. Bilal Habashi qora tanli qullardan bo'lgan. Go'zal xulq u kishini ulug'ladi. Martabalarni ulug' qildi. Muazzinur Rasul Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muazzinlari degan maqomga sazovor bo'ldilar. Salmon Farsi go'zal xulqlari bilan ulug' maqomga erishdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom Salman minna ahlul bayt, Salmon bizdan, ahli baytimizdan deganlar. Ulug'lar qanday daraja topgan bo'lsalar, ana shu go'zal xulq bilan daraja ulug' martabalarga noil bo'lishgan. Bugungi kungacha davom etib kelayotgan 4 mazhab butun musulmonlar ittifoq qilgan, tan olgan, e'tirof etgan 4 mazhab sohiblarini ham hayotlarini o'rganadigan bo'lsak, barchalari go'zal xulq egalari bo'lganlar. Imom Malik rahmatullohi alayh Malikiya mazhabining sohiblari. Axloqlari go'zal edi. Madinaga kirganlarida ulovlardan yerga tushardilar. Qayerda bo'lsalar ham. Nega ulovdan tushdingiz? Desalar, tuprog'i payg'ambarimiz alayhissalomning jismlarini o'ziga olgan yerni ulovimning tuyog'i bilan bosishlikdan uyalaman dedilar. Go'zal xulq. Imom Shofi'iy rahmatullohi alayhdan so'radilar. كيف طلبك للأدب؟ قال كطلب المرأة المضلة ولدها وليس لها غيره. Siz odobni, go'zal xulqni qanday talab qilasiz? Qanday izlaysiz deganlarida bir ayolni bor yo'g'i bitta farzandi bor. Ana shu farzandini yo'qotib qo'ysa, uni qanday izlaydi? Men odobni, go'zal xulqni ana shunday izlayman dedilar. Yoki Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayh. U kishini bir inson haqorat qildi. Nojo'ya so'zlar bilan zikr qildi. U kishi sukut qilardilar. Yonlaridagilar siz ham bir narsa deng deganlarida va iza khatabahumul jahiluna qalu salama dedilar. Alloh taolo oyat karimalarida o'zining sevikli bandalarining sifatlarini aytganda ularning ana shu sifatlarini zikr qilgan. Allohning sevikli bandalari ibadur rahmonni johillar johil so'zlari bilan ularga xitob qilsalar, nojo'ya so'zlar bilan xitob qilsalar, ular johillarga Allohning suyukli bandalari, johillarga omon bo'l dedilar. Ana shu oyat karimani o'qib berdilar. Axloqlari go'zal edi. Va shu bilan bir qatorda imomlarning imomi, katta imom, buyuk mujtahid, katta faqih İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh ham güzel hulq, güzel ahlak sahipleri idiler.
Ulamolarimiz Alloh taoloning marhamati bo'lsin ularga. Imom Azam rahmatullohi alayhining butun hayotlarini juda puxta o'rganganlar. Hayotlarini har bir holatini, axloqlari deymizmi, sifatlari deymizmi, qilgan ishlari, ijtihodlari deymizmi, ilmiy faoliyatlari deymizmi, hammasini juda puxta o'rganib, qancha kitoblar yozib, bizlarga taqdim qilib qo'ydilar. Ana shu yozilgan kitoblarda u kishining axloqlari zikr qilinadi. Qilinganda ham har bitta xulqlari, har bitta axloqlarini o'sha rivoyat qilgan roviysi bilan u kishidan eshitgan insonni zikr qilishi va kitoblarda puxta qilib hammasi zikr qilib qo'yilgan. Ana shunday rivoyatlardan birini sizlarga havola qilsak. Hofiz Zahabi aytadilar. Mujoliddan rivoyat qilingan. Mujolid rahmatullohi alayh Harunur Rashid rahimahullohning huzurida edim dedilar. Shunda Abu Yusuf kirib keldilar. Abu Yusuf Imom Azamning eng katta shogirdlari. Abu Yusufga Harun Rashid sifli axloqi Abi Hanifata dedilar. Menga Abu Hanifaning xulqlarini vasf qil, sifatla. Shunda Abu Yusuf aytdilar: "Kana wallahi shadidaz zabbi an haromillah. Tawil as-samt, daim al-fikr, lam yakun mihzaran va la sarsaran." Abu Yusuf Imom Azamning Abu Hanifaning sifatlarini bayon qildilar. Allohga qasamki, u zot Allohning harom qilgan ishlaridan juda qattiq saqlanar edilar. Uzoq vaqt sukutga ketib, jim bo'lardilar. Doim fikrda sho'ng'ib ketardilar. Behuda so'zlarni, ortiqcha so'zlarni gapirmas edilar. In su'ila an mas'alatin kana indahu minha ilmun ajaba fiha. U kishidan biror bir masala so'ralinsa, agar ana shu masalani bilsalar, unga javob berar edilar. Wa ma alimtuhu. Ya amir al-mu'minin illa sa'inan li nafsihi wa dinihi mushtaghilan bi nafsihi 'anil nas la yadhkuru ahadan illa bi khairin. Ey amir al-mu'minin, men u kishini shunday bilardim. O'zlarining nafslarini va dinlarini juda yaxshi saqlagan edilar. Va o'zlarini nafslari bilan mashg'ul edilar. Odamlar bilan ularning aybini aytishlik bilan mashg'ul bo'lmaganlar. Biror bir insonni zikr qiladigan bo'lsalar, gapiradigan bo'lsalar, uni faqat yaxshilik bilan zikr qilar edilar. Shunda Harunur Rashid rahmatullohi alayh hadihi axloqus solihin. Haqiqatda bu aytgan so'zlaringda solihlarning xulqlari bor. Bu solihlarning axloqidir deb katta baho berdilar. Xuddi ana shunday hamma xulqlari, hamma harakatlari, hamma yurish-turishlari aniq-aniq rivoyatlar bilan, roviylar bilan, sanadlar bilan bizlargacha yetib kelgan. Ulamolarimiz Allohning marhamati bo'lsin ularga Imom Azamning axloqlarini zikr qilganlarida ikki qismga bo'ladilar. Allohga nisbatan bo'lgan xulqlari, ikkinchi qismi insonlarga nisbatan bo'lgan xulqlari. Birinchi qismi Alloh taologa nisbatan bo'lgan xulqlari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, Qur'on o'qishlar. U kishi Qur'on qiroatiga, Qur'on tilovatiga juda haris edilar. Qur'on o'qish u kishining eng sevimli mashg'ulotlaridan hisoblangan. Kitoblarimizda zikr qilinadi, avvaliga bir oyda 30 marta Qur'oni Karimni xatm qilar edilar. So'ng ijtihodlari ko'paydi. Masala olishlari kerak.
fiqhi xizmatlari bor va shu bilan birga shogirdlariga ilm o'rgatishlari kerak. Mashg'ulotlari ko'payganligi uchun har 3 kunda Qur'oni Karimni bir marta xatm qilar edilar. Ibodatlariga keladigan bo'lsak, ibodatda, nafl ibodatlarda juda bellarini astoydil mahkam bog'lagan edilar. Kechalari doim namozda, nafl namozda qoim edilar. Kunduzlari nafl ro'zalarini tutar edilar. Hatto rivoyatlarda kelgan, xabarlarda kelgan, u kishi 40 yil yonboshlari kechasi to'shakka tegmagan. 40 yillarini kechasini ibodat bilan o'tkazganlar. Va 30 yil umrlarini oxirida 30 yil oxirgi umrlarini ro'zadorlik bilan o'tkazganlar. Salim bin Salim Balx imomlaridan aytadilarki, men Makkada bir odam bilan gaplashib qoldim. U odam juda o'ta ishonchli inson. Abu Hanifa Makkaga borganlarida u odamni uylarida 6 oy turib qolgan ekanlar. Ana shu makkalik odam Abu Hanifa mening uyimda 6 oy yashadilar. Kechalari ana shu 6 oyda bir marta yonboshlaganini ko'rganim yo'q. Qachon kechasi xabar olsam, yo namoz o'qirdilar, yo tavof qilardilar deb baho berganlar. Imom Azam rahmatullohi alayh ibodatga ana shunday nihoyatda mustahkam nafl ibodatlarni juda joyiga qo'yadigan zotlardan bo'lganlar. U kishining Alloh taolodan qo'rqishlari, Alloh taologa taqvolari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, shogirdlardan Abdulloh ibn Muborak rahmatullohi alayh buyuk muhaddis u kishi aytadilar, men Kufaga keldim. Kufaliklardan so'radim, Kufa ahlining ichida eng katta faqih kim? Ular Abu Hanifa dedilar. Eng katta zohid kim? Zohid degani mol-u dunyoga hirs qo'ymaydigan odam. Mol-u dunyosi bo'la turib, mol-u dunyosiga havas qilib, hirs qo'ymaydigan, qiziqmaydigan insonni zohid deydi. Eng zohid inson kim deb so'raganimda, yana Abu Hanifa dedilar. Eng taqvodor odam kim Kufada deb so'raganimda, yana Abu Hanifa dedilar. Bu Kufa ahlining Abu Hanifaga bergan ulug' baholari edi. Nihoyatda taqvodor, nihoyatda zohid zotlardan bo'lganlar. Taqvolariga misollar kitoblarimizda ko'plab zikr qilingan. Ba'zilarini keltiradigan bo'lsak, Abu Hanifa Imom Azam rahmatullohi alayhi bir kun ketayotib ko'rmasdan bir bolani, yosh bolani turtib yubordi. Shunda o'tib ketganlardan keyin hali yosh bola, ey shayx, qiyomatda Allohning qasosidan qo'rqmaysanmi? Dedi. Haligi bolaning bu so'zi u kishini o'ylantirib, xavfga, qo'rqinchga soldi. Va hushlaridan ketdilar. O'zlariga kelganlarida yonidagi hamrohlari, bir yosh bolani gapiga shunchalik ta'sirlanasizmi? Dedilar. Shunda Imom Azam, yo'q. Bu yosh bolaga Alloh taolo ilhom bergandir. Allohning ilhomi bilan, bergan ilhomi bilan shu narsani aytib yorgan bo'lsa-chi, deb qo'rquvga tushdim dedilar. Imom Azam rahmatullohi alayh bir kun kechasi xufton namozidan keyin namozida qori Zalzala surasini o'qidi. Zalzala surasining oxirida فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Oyat kalimalar tilovat bo'ldi. Bir kishi aytadiki, men xufton namozidan keyin masjidga chiroqni o'chirishga kirdim. Chiroqni yog'i juda oz qolgan edi. Qarasam, Abu Hanifa joylarida fikrga sho'ng'ib o'tirganlar. U kishiga xalaqit qilmayin deb chiqib ketdim. Ertalab subohda masjidga ozon aytishga kelganimda Imom Azam Abu Hanifa hali masjidda ekanlar.
Bunday qarasam, o'rinlardan turib olganlar juda xavotirda, qo'rquvda, soqollarini tutamlari bilan tutib olganlar. Ey, qiyomat kuni zarracha yaxshilikka mukofot beruvchi va zarracha yomonlikka jazo beruvchi zot, bandang Nu'monni do'zax azobidan saqla va do'zaxga olib boradigan yomonliklardan saqla, u bandangni rahmatingga dohil qil, deb iltijo qilib turar edilar. Shunda men kirib borganimda to'xtab, menga qarab, chiroqni o'chirishga keldingmi, dedilar. Tong otganlarini sezmaganlar. Yo'q, men bomdodga ozon aytishga keldim, deganimda, bu ko'rganingni sir tut, dedilar. Imom Azam rahmatullohi alayh ko'p nafl ibodatlarni qilardilar va iloji boricha ko'rsatishlikdan uni juda ehtiyot bo'lar edilar. U kishi yuqori avvalgi suhbatlarimizda aytganimizdek, boy badavlat oilada dunyoga kelganlar. Otalaridan katta mol merosga qolgan. Lekin mol dunyoga mutlaqo havas qilmas edilar. Qiziqmas edilar. U kishiga mol dunyo to'larigacha berildi. Lekin undan voz kechdilar. Hatto mol dunyoni ol deb u kishini qamchi urdilar. Shunda ham olmadilar. Ana shunday zohid, mol dunyoga hirs qo'ymagan zot edilar. Tijoratda insonlarga, mu'min musulmonlarga katta misol, go'zal namuna edilar. Bir kun vakillari mollarini sotishlik uchun bir joyga olib bordilar. Ketayotganlarida aybi bor mollarni aybi bor deb sotgin, deb ta'kidladilar. Shunda vakillari qaytib kelganda bir molni aybini aytmasdan sotib olgandi. Endi u kimga sotganini men topolmayman. Shunaqa xijolatdaman, deb qoldi. Shunda Imom Azam rahmatullohi alayh ana shu olib kelingan molni sotib olib kelingan moli dunyoni hammasini sadaqa qilib yuborishlikka buyurdilar. Hammasini sadaqa qilib yubor. Lekin Alloh taoloning huzurida undan savob umid qilishdan uyalaman, dedilar. Olib kelgan mollari 30 ming dirhamni tashkil qilardi. Imom Azam rahmatullohi alayh haromdan juda saqlanar edilar. Hatto shubhadan qo'rqib, xavfsirab, ko'p halol narsalarni ham tark qilar edilar. Ana shunday zot bo'lganlar. Hatto shubhalardan ham ehtiyot bo'lar edilar. Bir kun bir ayol ipak kiyim ko'tarib keldi. Imom Azamga, mana shu kiyimni oling, dedi. Imom Azam, qancha, dedilar. Ayol, 100 dirham. Shunda Imom Azam, yo'q, bu qimmat turadi, dedilar. Hozirgi davrimizda insonlar molni iloji boricha yerga urishlikka harakat qiladilar. U kishi aksincha, yo'q, bu molning qimmat turadi. Unda 200 dirham, dedi. Yo'q, undan ham qimmat. Unda 300 dirhamga sotaman. Yo'q, undan ham qimmat. Unda 400 dirhamga sotaman. Imom Azam, yo'q, undan ham qimmat deganlarni meni masxara qilyapsanmi, dedi. Shunda Imom Azam, yo'q, bir vakil chaqiraylik-da o'rtada, ana shu vakil nima narx qo'ysa, ana shu narxga oldi sotdi qilaylik, deganlarda ayol rozi bo'ldi. Vakilni chaqirib, mana bu molni baholab ber, deganda vakil, bu kiyimning bahosi 500 dirham, dedi. Shunda ayol, sotdim, dedi. Imom Azam haligi molni, haligi kiyimni 500 dirhamga sotib oldilar. Mana bu holatlarni bir o'rganadigan bo'lsak, eshitadigan bo'lsak, o'yladigan bo'lsak, Imom Azam o'zlarini ana shu darajada luqmalarini ehtiyot qilgan parhezkor edilar. Birovga zarar yetkazishlikni hisobidan foyda orttirmaganlar. Hech qachon qo'ldan kelgancha foyda yetkazishlikka harakat qilgan zotlardan bo'lganlar. Eng taqvodor, eng zohid bandalardan bo'lganlar. Imom Azam rahmatullohi alayhini
insonlarga nisbatan axloqlari, xulqlariga nazar soladigan bo'lsak, insonlar bilan ham juda go'zal xulq bilan muomala qilar edilar. U kishi yuqorida aytganimizdek, nihoyatda boy bo'lganlar va saxiy boy bo'lganlar. Moli dunyolari faqat xayrga ishlagan. Moli dunyolari ilm uchun xizmat qilgan. Olimlar uchun xizmat qilgan. Muhaddislar uchun, faqihlar uchun va shogirdlari uchun xizmat qilgan. Yillik foydalarini olib ana shu yuqorida zikr qilingan ulug'larga ehtiyojlarini sotib olib berardilar. Ba'zilariga moli dunyolardan maosh, nafaqa tayinlaganliklari bor. Ba'zi bir uylanayotgan shogirdlarini uylantirib qo'yganlari ham kelgan. Shogirdlarining ulug'laridan Abu Yusuf rahmatullohi alayh darsga kelmay qo'ydilar. Imom Azam xabar olishlikka bordilar. Xabar olishlikka borsalar, Abu Yusuf uzrlarini bayon qildilar. Otam dedilar, uyimizda ro'zg'orimiz yaxshi emas. Faqat ilm olish bilan mashg'ul bo'lib, ro'zg'orga qaramasang bo'lmaydi. Bizga yordaming tegsin, ro'zg'orni ham o'ylab qo'y dedilar. Shuning uchun otamga itoat qilib, ro'zg'orga qarashyapman dedilar. Haqiqatda otalar aytgan edilar. Sen Abu Hanifaga qarama, Abu Hanifani noni pishirilgan degan ekanlar. Ana shu ro'zg'or kamomatidan u kishi darsga chiqmaganliklari ma'lum bo'ldi. Shunda Imom Azam u kishini darsga yo'q, sen darsga chiqqin deb taklif qildilar. Darsga chiqqanlarida darsni o'tib bo'lgandan keyin Abu Yusuf rahmatullohi alayhi sen qol dedilar. Qolganlarida qo'llariga 100 dirhamni tutqazdilar. Mana buni ro'zg'orga, oilangga nafaqaga ishlatasan. Va qachon shu tugasa menga aytasan dedilar. Abu Yusuf aytadilarki, o'sha tugagan bergan narsalari tugagan paytda men aytmasimdan oldin o'zlari yana menga berib qo'yardilar. Ana shu holatda Abu Yusufni 10 yil nafaqa bilan ta'minlagan ekanlar. Iqtidorlik kelajakda butun mu'min musulmonlar, islom ahli foyda oladigan, istifoda oladigan ulug' bir inson, ulug' bir faqih, olim chiqishini u kishidan Imom Azam sezganliklari uchun u kishini nafaqalarini zimmalariga olib, barcha xarajatlarni berib, u kishiga dars berib o'qitganlar, ta'lim berganlar. Bunday holatlari hayotlarida juda ham ko'p bo'lgan. Hech moli dunyoni o'ylab o'tirmasdilar, ko'p demasdilar. Ismoil bin Hammad Imom Azamning navaralari, o'g'illari Hammodning o'g'illari Ismoil. Aytadilarki, otam Hammod ustozlarida Fotiha surasini yod oldilar. Shunda bobomiz Abu Hanifa Imom Azam ana shu otam Hammodning ustozlariga 500 dirham berganlar. Qaramasdilar. Bu ko'pmi, ko'pmi degan narsa u kishining xayollarida bo'lmagan. Ana shunday saxiy, muruvvatli zotlardan bo'lganlar. Abu Yusuf bir kun Imom Azamga sizdan ko'ra saxiyroq odamni men ko'rmaganman deganlarida Imom Azam yo'q undoq dema. Sen ustozim Hammodni ko'rganingda edi deganlar. Ustozlari Hammodni saxiylikda Imom Azam madh qilyaptilar. Va bundan bilinadiki, amallarga hech qachon takya qilmaganlar. Amallarga ko'p amal qilib qo'ydim, ko'p saxovat ko'rsatdim deb amallarga hech qachon suyanmaganliklari mana shu voqeadan, mana shu so'zdan ma'lum bo'ladi. Imom Azam rahmatullohi alayh ko'p sabrli, halim zot edilar. Hayotlarida, ulug'larning hayotlarida ko'p sinovlar bo'lar ekan, bir kun bir inson kelib bir savolni qildi. Shunda Imom Azam savolning javobini berdilar. Haligi odam, savol so'ragan odam Hasan al-Basri bunday degan dedilar. Shunda Imom Azam
Hasanul Basri xato qildi, dedilar. Hasanul Basri tabi'iylardan, ulug' zotlardan, olimlardan, faqihlardan bo'lganlar. Shunda haligi odam u gapni ko'tara olmasdan, "Ey buzuq ayolning bolasi," deb haqorat qilib yubordi. Yonlaridagi Imom Azamning yonlaridagi insonlar qahrga to'ldilar. Haligi odamga tashlanmoqchi bo'ldilar. Lekin Imom Azam o'zlarini bosdilar, chunki halim zot edilar. Va aytdilar, "Allohga qasamki, Hasanul Basri xato qildi. Ibn Mas'ud, Abdulloh ibn Mas'ud haqdir," dedilar. Demak, bu so'zlardan ma'lum bo'ladiki, Hasanul Basrining aytgan fatvolari sahobiy Abdulloh ibn Mas'udni fatvolariga to'g'ri kelmagan. Ana shunday paytda sahobiyni fatvolarini bu kishi olganliklari va sahobiyni fatvolarini ustun qo'yganliklari bizlarga ma'lum bo'ladi. Bir kishi kelib, Sufyon Savri rahmatullohi alayh siz to'g'ringizda yaxshi so'zni gapirmadi, dedi. Sufyon Savri ham buyuk faqihlardan edilar. Sizga yaxshi so'zni gapirmadi deganlarida Imom Azamning javoblari shu bo'ldi. U kishi o'zlarini bosdilar. Halim bo'ldilar. Aytdilar, ulug' zot, ulug' olim Ibrohim Naxai zamonida, davrida odamlar Sufyon Savrini yo'qotib qo'ysalar, Sufyon Savrini yo'qotib qo'yganliklari uchun g'amga botgan bo'lar edilar. Ya'ni u kishidan ham ko'ra kattaroq olim faqih turibdi. Ana shunday bo'lsa ham Sufyon Savrini yo'qotib qo'ysa, odamlar g'amga botgan bo'ladi, dedilar. Ana shu yomonladi sizni degan inson to'g'risida ham u kishi faqat yaxshi so'zda aytdilar. Imom Azamning bu xislatlaridan butun ulamolar, ahli ilmlar, ozmi ko'pmi, ilmi bor insonlar katta ibrat olsa bo'ladi. Ilmi bor insonlar ilmli odamlarni orqasidan yomon so'zni gapirmasinlar. Faqat yaxshi so'z bilan zikr qilsinlar. Ularni obro'larini saqlasinlar. Ularni obro'larini to'kmasinlar. Mazhab boshimiz Imom Azam rahmatullohi alayhining xulqlari ana shunday go'zal edi. Ota-onalari to'g'risida so'zlaydigan bo'lsak, aytadigan bo'lsak, otalari bilan 16 yoshlarida hajga borganlar. Va Imom Azam rahmatullohi alayhi umrlarining oxirigacha har yili hajga borardilar. 55 marta haj qilganlar. Haj qilganlarida maqsadlari, niyatlari haj ibodat va shu bilan birga ana shu hajga kelgan butun dunyodagi olimlar bilan uchrashish, mas'ala o'rganish, hadis o'rganish, ilm o'rganish, dinni bilish va hokazo niyatlari bo'lgan. Ana shu 16 yoshlarda otalari bilan birinchi hajga borganlardan keyin, qaytib kelganlardan keyin otalari ko'p yashamasdan vafot etganlar. Onalari uzoq yashaganlar, onalarini ehtiromlarini, hurmatlarini joyiga qo'yganlar. Xizmatlarni qilganlar. U kishi bilan onalarining o'rtasidagi voqealardan misol keltiradigan bo'lsak, onalari qissa aytadigan Zar'a degan bir inson bo'lgan. Masala so'raydigan bo'lsa, ana shu odamdan masala so'rab, o'shani aytgan javobiga qoniqadigan ayol bo'lgan ekanlar. Shunda bir masala chiqib qolganda, bu masala nima bo'ladi desalar, Imom Azam javobini aytdilar. "Yo'q, sen Zar'adan so'rab kel." deganlarda Imom Azam bordilarda faqih bo'lmagan bir qissa aytadigan inson Zar'ani oldiga borib, "Onam falon savolni so'ravordi." deganlarda javobi bunday bo'ladi deganda o'sha xuddi Imom Azam bergan javobni u kishi ham aytadilar. Shunda kelib Zar'a javobni mana javob savolingizni javobiga bunday dedi deb xuddi o'zlari aytgan javobni takroran aytadilar. Onalari qoniqish hosil qiladilar. Ikkinchi bir voqea Amr ibn Zar degan inson bo'lgan. Bir savollari chiqib qolganda onalarini, "Ana shu Ibn Zardan so'rab kelasa," deganlarda Imom Azam xo'p bo'ladi deb Ibn Zarni oldilariga boradilar. Shunda Ibn Zarni oldilariga kirib, "Onam bir narsa so'ravordilar, shuni javobini kutyaptilar," deganlarida Ibn Zar u savolning javobini bilmaydi.
Şimdi İmam Azam'ın özleri ki, meselenin cevabını size etseniz. Men o derseniz sizden yad alıp, sizye kaytaraman, siz men etken derseniz varıp ananızı etersiniz. Şimdi benim namından etken olasınız dediler. Şimdi saval sorup ki, İmam Azam'ın özleri meselenin cevabı bunday oladı, deyip etkenleri de, Haligi İbnizler o şey cevabını özleri kaytaradılar. Şimdi, Abu Hanife İmam-ı Azam kelip analarga İbn Zer mana bunda cevap verdi deyip kişinin cevaplarını aytadılar. Şunda onaları qoniqış hasıl qıladılar. Bu yüksek adab, bu güzel xulq. Ey ana, o men bilgen narsani bilmeydi. Deseler boladı, yo demediler. Ananın amirleri vacib, farmanlarını beceriş zarur. Hiç ikkilenmezsen, ana şunda cayda xop deyip barıp, meseleni şu halette hal kılıp gelip cevabını yetkez yaptılar. Bu güzel hulk. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhine kazılıkke çakırgenleri de kazılıkını ukşiye alışlıkını büyürgenleri de ukşi rad kıldılar. Keltek yediler. Başları da keltek izleri var. Yüzleri de zerbelerinin izleri var. Hali halatını görüp yığladılar. İmam-ı Azam'dan soradılar. Ne için yığlayabsınız? Şimdi İmam-ı Azam ettiler. Onam bu yüzümdeki, başımdaki keltaklarının izini, asaretini görüp, gamge batışlarından korkama. Onamını gamge batışlarını görüşlükümden göre, menge bundan kattarak alemin özü yok dediler. En katta alem, en katta kinelgenin menüşünde buladı dediler. Analarını köp hizmetlerini kılgen, ve güzel xulq sahipleri yediler. İmam-ı Azam'ın ahlakları, sıfatları, güzel xulqları doğrusu da, adabları doğrusu da, alohida kitablar yazılgan. Biz etken bu sohbet, kısaca bir xulasası idi halas. Allah-u Teala belçelerimizin büyük imamımız, İmam-ı Azam, rahmetullahi aleyhinin hayatlarını, tercüme hallarını, ahlaklarını bilip, yani şu zatlarının hulkları bilen müzeyyen bulmağımızda perverdigar, berçemizde özü nasip etsin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.